Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi, egalariga topshiryapmiz. Buning razmeri 260 ga 150, борт i отцинковой. Борт 40 sm, решётка si 70 sm, poldan 110. Egalari video ochishni xohlamadilar. Ramalari швеллер. Juda baquvvat qilib yasalgan. 13lik Cobalt hissalarda 13lik Nexia balon. Pollari qalinlik. 1 tonna 600 lik qalin zamoklar bilan, Damas farkoplar bilan установка qilib 10 millionga berdik mana. Egalari video ochishni xohlamadi. Xorazm viloyati Xazarasp tumani Shixyopi qishlog'ina berdik. Mana. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimizni qoldiramiz. Murojaat qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Taylari birov turba. 60lik.